O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023 yilda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini va energiya tejovchi texnologiyalarini joriy etishni jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 57-son qarorini ijrosini ta'minlash maqsadida kombinatda energiya samaradorlikni ta'minlash bo'yicha texnik va tashkiliy chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Unga ko'ra, joriy yilda energiyani tejash va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini joriy qilish hisobiga 54 million 700 ming kilovatsoat elektr energiyasini tejash va 1 million 200 ming tabiiy gazni iqtisod qilish rejalashtirilgan. Amalga oshirilgan ishlar natijasiga ko'ra, joriy yilning 1-oktyabr holatiga ko'ra 38 million kilovatsoat elektr energiyasi hamda 600 ming metr kub tabiiy gaz tejashiga erishildi. Yana shuni alohida ta'kidlab o'tish joizki, kombinatimizda quyosh fotoelektr stansiyalarini joriy etish bo'yicha ham keng qamrovli ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Xususan, bugungi kunda kombinatimizda 1450 kilovatt quvvatga ega fotoelektr stansiyalari ishga tushirilgan bo'lib, ular yordamida yiliga 2 million 465 ming kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarilmoqda. Shuning bilan bir qatorda joriy yilda kombinatimizning Navoiy, Samarqand va Jizzax viloyatlarida joylashgan obyektlarida jami quvvati 2000 kilovatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyalarini ishga tushirish rejalashtirilgan. Ushbu fotoelektr stansiyalarini ishga tushirish natijasida kombinatimizning ma'muriy binolarini elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojining 50% qayta tiklanuvchi energiya manbalari hisobidan qoplanadi. Shu davrga qadar kombinatda jami 678 dona quyosh panelli yoritgichlar foydalanishga topshirilgan bo'lib, joriy yilda yana 1500 dona xuddi shunday yoritgichlarni foydalanishga topshirish rejalashtirilmoqda. Yil yakuniga qadar quyosh panelli yoritgichlarning umumiy soni 2178 donaga yetkaziladi. Tejamkorlik esa bir yilda 913 ming kilovatt soatgacha yetadi. Ayni paytda investitsion loyihalar asosida kombinatning Ovminza Amantoy koni yaqinida quvvati 220 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasini Birlashgan Arab Amirliklarining Tipilin Group Holding Limited kompaniyasi bilan hamkorlikda qurish ishlari boshlab yuborilgan. Ushbu fotoelektr stansiyasi ishga tushirilgach, yiliga 374 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoniyati yaratiladi. Bundan tashqari, quyosh suv isitish qurilmalarini joriy etish bo'yicha ham kombinatimizda amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha to'xtalib o'tsam, e'tiborli jihati, quyosh suv isitish qurilmalarimiz kombinat sharoitida ishlab chiqarilmoqda. Natijada esa ushbu quyosh suv isitish qurilmalarining tan narxi 50%gacha kamaytirilishga erishilmoqda. 2023 yilda kombinatimiz bo'yicha jami 3346 dona quyosh suv isitish qurilmalarini o'rnatish rejalashtirilgan. Bugungi kunga kelib o'rnatilgan quyosh suv isitish qurilmalarimizning umumiy soni 2940 donani tashkil etmoqda. Yil yakuniga qadar o'tgan yildagi o'rnatilgan suv isitgichlar bilan qo'shib hisoblaganda jami quyosh suv isitgichlari soni 4193 donaga yetkaziladi. Natijada kelgusi yilning yoz mavsumidan boshlab kombinatimiz obyektlarining issiq suvga bo'lgan ehtiyojlari 100% qayta tiklanuvchi energiya manbalari hisobidan qoplanadi. Ushbu quyosh suv isitgichlarini joriy etish orqali bir yilda 1 million 700 ming kubometr tabiiy gazni iqtisod qilishga erishiladi.